Kimga bering? O'qi bilan. O'zi bitta SMG emas. Saniki qaysi? Saniki qaysi Discordda tamam. Borib kelaman bo'lmasa. Boqayman. Qizim yo'q. Deb gaplashib o'tirasiz. Men bittada bitta qizim bo'lardi, шлюха edi. Tashlang aka. Trade da. To'xtang, men Blacksga qo'shib qo'yay. Trade tashlab bo'lmayapsiz kechada. Yerga tashlang, ko't. Tashladimmi? Nodir aka rang beravering. Men ikkita olib qoldim. Berasiz Uchta olib dedi. qoldim. Hechini. Hech narsa bermayman. Uchta smak yeyorsiz, ko't. Uchta olib qoldim xolos. Yuborganim. Xarajatsiz harakat nolga teng deganni eshitganmisiz? Nima ekan? Xarajatsiz harakat nolga teng deganni eshitganmisiz? Plyus, plyus. Divo berish Yo'q, kerak. eshitmagan. Nima bu futbolkamda g'alati turibdi bu print naxuy. Ishtirok Umid u qiz qayerlik? Andijonlikmi u qiz? Shunday bo'lsa kerak. Davrik, Humo men bitta maktabda o'qigan opaxon deyap turadi-yu. Ha, o'zini eshitganmisan. Shaharlik. Chunki xatda bor-da u. Humo ham hamma nimada narsani bor-da, biladi, nimada? billa. Humo bilan bitta maktabda o'qigan ekanda. Buyukka patron oldim. O'qiganmi, o'qimaganmi so'ramam, hamma narsani bilar ekanda. Ma kimni traktori sayman mayt oylari sizga pushti. Humo ham. O'tdi. Humoni ham shu qilmagan ish qolmagan bo'lsa kerak. Nodir aka dostib bering. Dostib yo'q ekan. Do'stlik olish uchun ishlash kerak bo'lmish. VZPdan keyin olib qo'yasiz. Men bitta mashina olgandim, ana sen bitta ko'raychi. O'sha Nima mintaqasiga chirib o'tganmi, iltimos qilishga o'tganmi do'stlik olish uchun? Ko'rish Yo'q ham ketdi, yetsa ekan. kerak a. Nodirjon aka. Samarqanddan kiryapmiz. Masjiddagilar. Bu ana.